Oldingi videoda hide sidebar haqida gapirgan edik, ya'ni o'sha o'ng tomondan chiqadigan Amazonning yuk ma'lumotlarini bekitib qo'ysak bo'ladi. Misol uchun mana bundoq qilsa ochiladi, bundoq qilsa yopiladi. Endi buni yopganimizdan keyin yukka ochadigan bo'lsak, buni qanaqa book qilamiz degan savol tug'iladi o'z-o'zidan. Buni yo'li juda oson. Settingsga yana kiramiz. Bu yerdan Fastbook degan tugmachani yoqib qo'yamiz. Fastbook degan funksiyani yoqamiz. Mana Fastbook Show Fastbook degan narsa bor. Mana e'tibor bersanglar. Fastbookga biz shu joyda tushuntirib ketishim kerak. Ko'pchilik boshqa refresher, boshqa extensionlarda ham Fastbookga o'xshagan funksiyasi bor. Ya'ni sразу bitta bosib qo'ysangiz ustiga yukka olib Bu sizni vaqtingizni tejaydi. Lekin buni bitta yomon tomoni bor. Fastbookga adashib mishkani bosilib ketsa yoki kimdir mishka emas touchpadni ishlatadigan bo'lsa, touchpad adashib tegib ketadigan bo'lsa ham yuk book bo'lib qoladi. Bu xatolikka oldini olish uchun biz double click to bookga qo'yganmiz. Buni 2 marta tez bossangizgina bo'ladi. Bitta bosgandan keyin yukka olmaydi. Mana bitta bossa yukka olmaydi. 2 marta tez bosish kerak. Endi undan tashqari yana bitta yaxshi funksiyasi bu Pro View deb nomlanadigan funksiya, ya'ni yukka mana bunaqa pastida ochib beradi. Bu esingizda bo'lsa, kimdir eskidan Amazonda ishlab kelgan bo'lsa, ilgari Amazon shunaqa ochgan yuklarni va bu ancha qulay. O'ng tomonida ko'rish, qancha pikap vaqt, qachon nimalarni ko'rish noqulay bo'lgani uchun pastidan chiqaramiz. Lekin bizani Pro View oddiy Pro View emas. Bu yerda nimalarni ko'rsa bo'ladi, hozir bo'ladi. Birinchi o'rinda yukka og'irligini ko'rsa bo'ladi. Mana yukka og'irligini agar Amazon backendida bergan bo'lsa, buni ko'rsatmaydi o'zi Amazon. Buni o'ziga yarasha sabablari bor. Misol uchun 44 ming, 45 ming yuklarni ham book qilsin deb Amazon ko'rsatmaydi. Lekin misol uchun sizlarning trakinglar, driver trak eski bo'lsa, tog'li yo'llardan o'tadigan bo'lsa, u yukka olib, keyin reject qilishga majbur bo'lib qoladi. Shuni oldini olish uchun biza yukka og'irligini oldindan ko'rsatib turamiz, yukka olishinglardan oldin. Undan tashqari mana bu joyda ko'rsanglar qizil qilib qo'yilgan bu restricted road bo'ladi. Bu restricted road bu yo'lni aynan mana shu FTW6 facilityga kirganda qaysidir yo'llarga no track yo'llar bor. U narsani oldini olish uchun yuk olganinglardan keyin bizning Telegram botimiz kanalga tashab beradi, qanday qilib yurish kerakligini. Undan tashqari yana bitta hammaga yoqadigan funksiyasi bor. Bu early accept. Ya'ni e'tibor bersanglar, bu yukka 3 kuni 19 soat vaqt bergan. Ya'ni bu где-то 72 soat plus 19 bo'lsa 91 soat vaqt bergan 1400 maylga. Bu ELD bilan yuradigan bo'lsa 550 mayldan yuradigan bo'lsa bu yukka keragidan ancha ortiq vaqt berganda. Bu yukka misol uchun driverimiz Friday kuni payshanbadan jumaga o'tar tongda midnightda oladigan bo'lsa, bu midnightda olib turib buni yakshanba kuni olib borib berishi ham mumkin. Shu holatda early accept bizga kerak bo'ladi. Nima qiladi bu? Check early accept qarasanglar, mana bu yerda ma'lumot chiqadi. Ma'lumotlarda aytibdi 4 soatgacha 67%, 5 soatdan 8 soatgacha 4%, 13 soatdan 24 soat early 25%. Bu nima degani? 0 dan katta aniq protsent bo'lsa, mana yozib qo'yilgan any value above 0% indicates a high opportunity for successful early check-in. Ya'ni 0 dan katta protsent bo'ladigan bo'lsa, bu facilityga katta ehtimol bilan sizlar kirasizlar. Bu protsent nimani bildiradi? Mana shu nimaga facilityga kirgan traklar, misol uchun 20 ta trak bo'lsa, 20 tadan 10 ta trak deylik, osonroq tushunish. 10 tadan 6 tasi 4 soat oldin kirgan, 10 tadan 4 tasi misol uchun 24 soat, 13 soatdan 24 soat oldin kirgan degani. Bu early acceptance oldindan bilasizlar. Yukka oldindan erta bo'lsa bo'ladimi, yo'qmi? Mana shu facility oldindan qabul qiladimi, yo'qmi? Shu bordni o'zida shunaqa early accept oldiga mishkani olib borasizlar, sichqonchani shu bilan bo'ldi. Shu bilan bilib olasizlar. Undan tashqari yana nima funksiyalari bor? Bunda mana e'tibor beringlar, mana 3 kuni 19 soat dedik-ku, shu narsani biz ko'k qilib belgilab qo'yganmiz. Oddiy yuk, mana bu yuklarga 1400 maylga 2 kuni 3 soat normal vaqt bergan, driverimiz vaqt ketib qolmaydi. Lekin xuddi shunaqa kamroq maylga ko'ringlar, 1 kun, ya'ni почти 2 kun ko'p vaqt beryapti. Shu narsani belgilab qo'yadi, ehtiyot bo'ling. Bu yukka ko'p vaqt bergan, bu yukni qabul qilmasligi mumkin deb turib, misol uchun mana shunaqa ogohlantirishlarni belgilab qo'yamiz. Bu narsani o'sha check early acceptdan ham bilsangiz bo'ladi. Lekin bu ikkinchiligi empty trailer bo'lgani uchun baribir empty trailer kuch kerak bo'ladi. Shu narsalarni ham e'tiborga olasizlar.